bugungi kunda dunyo xabarlaridan bexabar insonning o'zi bo'lmasa kerak. Dunyoning bir chekkasida sodir bo'lgan voqealar bir necha daqiqalarda butun olamga tarqaydi. Ayniqsa og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari aks etgan tasvirlar voqea guvohlari tomonidan telefonlarga muhrlanib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtiriladi. Tasvirlardan ko'rinib turibdiki, deyarli har kuni respublikamiz avtomobil yo'llarida turli ko'rinishdagi yo'l transport hodisalari sodir bo'ladi. Agarda bu tasvirlarni shunchaki tomosha qilib qo'ymasdan bir oz o'zgacha nigoh tashlaydigan bo'lsak, g'oyatda achinarli manzara namoyon bo'ladi. Chunki bu tasvirlarda kimningdir onasi, kimningdir otasi, yana kimningdir jondan aziz dilbandining so'nggi daqiqalari aks etgan. Uyda edim, ishkan bo'lsa kerak, biz non chali qilamiz. O'sha non yopayotgandim. Anaqa o'g'lim kiravermadi, kech qolib ketdi ja. Degan ko'chaga chiqdim. Ko'chaga chiqsam ham bir shaxsiy chivonlar mashinada ishimda o'tirgan ekan. Dedilar, o'g'li mashina urib yopdi dedi. Keyin hali yarasi yangi bo'lgan otaning istiroblari hayotidagi eng og'ir, eng mudhish kunni eslashga, tafsilotlarini so'zlab berishga yo'l qo'ymadi. Keling, 2017-yilning sentyabr oyida yuz bergan, ijtimoiy tarmoqlar orqali muhokamalarga sabab bo'lgan voqeani yo'l transport hodisalari ishtirokchilari, guvohlar va ichki ishlar idoralari xodimlari yordamida sizlarga yoritib beraylik. 2017-yil 28-sentyabr kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, markaziy dispetcherlik xizmati tomonidan berilgan yo'l transport hodisasi haqidagi xabarga ko'ra, hodisa joyiga tergov tezkor guruhi yetib borgan. Aniqlangan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, haydovchi 1992-yilda tug'ilgan Botirov Ravshan Komiljon o'g'li, davlat raqami 01F838JA bo'lgan Matiz rusumli avtomobilni Toshkent shahar Tushtepa tumani Ko'kchi darvoza ko'chasi bo'ylab Nazarbek ko'chasi tomonidan ko'chasi tomonga boshqarib borib, 58-chi uy qarshisiga yaqinlashganda tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyidan qatnov qismini kesib o'tayotgan piyoda voyaga yetmagan 2003-yilda tug'ilgan Muslimov Rahmatjon Murodjon o'g'lini boshqaruvidagi avtomobilning old qismi bilan urib yuborgan. 28-sentyabr kuni kechki payt aynan shu joyda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan ekan. Siz ko'rdingizmi? Bildim, mana shunda non sotamiz ikkalamiz u bola bilan. Sotardik. Kim edi u bola? Mani qo'shdim. Vafot etgan bola mani qo'shnimiz. Biz bildiga non sotdik. Keyin biz uyga tushib non olib chiqqunimizcha baxtsiz hodisa yuz beribdi. Siz ko'rganingizda nimani ko'rdingiz? O'sha yerda yotganini ko'rdim. Yerda yotganing, ahvoli qanaqa edi? Dunyodan o'tib bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Uchtepa tumani ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlariga kirishilgan. Sekin ketdim. Bola yugurib chiqib qoldi arabasi bilan birga. Piyoda qatdan o'tayotdi. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan kuni. Shuni piyodada faraz qiladigan bo'lsak, qatta urardingiz piyodani? Mashi turdim. Mashinangiz qaysi qism bilan urardingiz? Birinchi urgan joyingizga qo'yib ko'rsatib beringchi. Mana shu. Yetib piyodani urardingiz. Zarba natijasida piyoda otilib ketib, qarama-qarshi yo'nalishga yiqildi, to'g'rimi? Endi yiqilgan joyiga ko'rsatib bering, qo'yib. Mana vaziy. Shu yordam beraman deb tushaman desam, bosib ketib qoldi mashina. Kim bosib?
tushdi birinchi matiz, keyin esa yana matiz tushdi mashina. Ko'kchi darvoza ko'chasi bo'ylab Xonnamir ko'chasi tomonidan harakatlanib kelayotgan 3 nafar noma'lum transport vositasi piyodaning ustidan bosib o'tib, unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish choralarini ko'rmasdan, hodisa haqida ichki ishlar idoralariga xabar bermasdan yashiringan. Tergov harakatlari davomida piyodaning ustidan bosib o'tgan va hodisa joyidan yashiringan 3 nafar transport vositasi va ularning haydovchilari aniqlangan. To'xta. Urib bu yoqqa tushirgandan keyin ikkinchi shartli men bo'laman. Siz bosib o'tib ketdingiz. Ha, bosdim. Qaysi avtomashinada? 780 BMW Matiz. Dastlab 1995-yilda tug'ilgan Mirsolih Dilmurod Mirzokir o'g'li boshqaruvidagi davlat raqami 011780MA bo'lgan Matiz rusumli avtomobilni piyodaning ustidan bosib o'tib, hodisa joyida to'xtagan. Lekin unga hech kim e'tibor bermayotganligidan foydalanib, hodisa joyidan yashiringan. Bularning ustiga tushdi. Sizni parazidan bu yoqqa o'tdi. Panterim bo'tdi. Siz turtdingizmi piyodaning ustidan bosib o'tdingizmi? Bilmadim, lekin narsa bu yoqqa edi, orqa balonim ko'tarildi. Keyin? Keyin nariroq bor to'xtab tushib, avtomobilni nariroq to'xtatdi. To'xtadim, qaradim, tushdim. Endi odamzod birinchi marta odam o'lganini endi ko'rdim. Ne to'g'risini aytsam, shu cho'chib ketdim, qo'rqib ketdim. Hayot ko'rmagan bunaqa narsa, yosh bola bo'lsam. Shu qo'rqib ketib qoldi, dodirab, o'zim uchun olmay qoldim. O'shanga ketib qoldim keyin. Yordam ko'rsatmadingiz? Yo, tushib qaradim, qo'rqib ketib qoldim. O'zi ana kasalman, ne to'g'risini aytsam, qayda ketib qolganimni men o'zim bila olmay qoldim mashinani. Yo, mana masalan, avtomaktabga o'qishga kirayotganingizda tibbiy ko'rikdan o'tganmisiz? Ha, o'tganman. Demak, avtomobil boshqarishga yaroqli deb berishgan. Ha, to'g'ri, yaroqli berishgan. Endi ki avtomaktabda o'rgatishganmi, mabodo yo'l transport hodisasi sodir bo'lib qolsa haydovchi nima ish qilish kerakligini? Ha, to'g'ri, o'rgatishgan. Peshanada bor ekanda. Mirsolihov bilan bir yo'nalishda uning ortidan harakatlanib kelayotgan 1994-yilda tug'ilgan Shokirjonov Abdurahmon Sodiqjon o'g'li boshqaruvidagi davlat raqami 01201JA bo'lgan Nexia rusumli avtomobilni piyodaning ustidan ikkinchi marotaba bosib o'tgan. Hodisa joyida to'xtab, ichki ishlar idoralari xodimlari kelishini kutib turgan bo'lsa-da, lekin ichki ishlar idoralari xodimlariga o'zini go'yoki guvoh sifatida tanishtirib, ikki nafar transport vositasi piyodaning ustidan bosib o'tib, hodisa sodir bo'lgan joydan yashiringanligini ma'lum qilib, ichki ishlar xodimlarini chalg'itgan. ...780 avtomashinasi o'tib ketgandan keyin piyodaning ustidan bosib o'tdi. Piyodaning ustidan bosib o'tgandan keyin orada 3 metr distansiya bor edi, yer qo'li edi. Shu uch tegidan odamga o'xshash yerda yotgan narsa keldi. To'rimizni ko'rishim bilan oxirgacha bosdim, lekin yer sirtmashligi sababli uni ustidan bosib o'tdingiz. Keyin? Keyin mashinani chetga olib, o'ng tarafga olib to'xtatdim mashina. Marhamat. Chiqqanimdan keyin chetga olib to'xtatdim mashinani. O'sha qarasam u odam ekan, mantiza tegidan chiqib kelgan narsa. Siz o'sha joyni o'zida bosganingizni ichki ishlar idoralari xodimlariga aytdingizmi? Ha, o'sha joyda edi, hammasini aytdim. Tan oldingizmi? Mana bosdim dedim. O'sha kuni qo'rquv dedim. Sahal o'zimni chetga oldimda, keyin ertasi kuni savol javob bo'lganda hammasini aytib berdim. O'zingiz tan oldingizmi yoki ichki ishlar idoralari o'sha mashinangizni ko'rikdan o'tkazgandan keyin siz aybingizni isbotlab bergandan keyin ha, men edim dedim. Yo, o'sha yerda dedim, men ham o'sha ko'rikdan o'tkazishayotganda o'sha joyingizda tan oldim, o'sha joyingizda tushuntirish xati yozib ketdim. Tergov harakatlari davomida sudga oid tibbiyot ekspertizasi, isshunoslik, kimyoviy ekspertiza xulosalari va guvohlarning ko'rsatmalariga ko'ra Shokirjonovning ushbu yo'l transport hodisasida ishtiroki isbotlangan. Siz bilan bog'liq yo'l transport hodisasi qanaqa yuz berdi? Mashina yotuvdi. Mashina o'tib ketdi. Sizdan oldin avtomobil bosganmidi? Ha, Nexia avtomobili bor. Davlat raqami? 201. Undan so'ng siz bosib o'tdingiz. Ha, ustidan bosib o'tdingiz. Qayerda bosib o'tdingiz? Mana mana. Shokirjonov bilan bir yo'nalishda uning ketidan harakatlanib kelayotgan 1986-yilda tug'ilgan Abdurahimov Rustam Bahodirovich davlat raqami 01X790BA bo'lgan Matiz rusumli avtomobilni piyodaning ustidan 3-chi marotaba bosib o'tib, hodisa sodir bo'lgan joyda to'xtagan. Ichki ishlar idoralari xodimlari kelgan vaqtda
Abdurahimov ichki ishlar idoralari xodimlariga o'zini tanishtirmasdan go'yoki tomoshabin sifatida tomosha qilib turgan. Bolani jasadi yotgan ekan. Qatti yotgan ekan. Mana maktabda. Ha, palata tizib qo'yishdi-yu, pishiqot yo'q edi. Ha. O'shda yotgan ekan. Mendan oldin 3 ta mashina bosib o'tib ketibdi. Men oldimda Nexia edi, Nexia o'tib ketdi, mana o'tib ketdi. Ko'rganim yo'q. To'xtadik. Qarasak, o'sha bola ekan, u men narsa deb o'ylardi. Oldimdagi ham bola deb bilmagan ekan. Keyin keyin qo'zg'alib, antib to'xtadi. Mashina joyi to'xtating. Oldimda Nexia bilan tushib, voqeani kuzatdi. Tergov harakatlari davomida Abdurahimov qilgan ishidan pushaymon bo'lib, o'z ixtiyori bilan ichki ishlar idoralari xodimlariga murojaat qilgan va jinoyatni ochilishida faol yordam bergan. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgandan keyin yo'l transport hodisasi sodir qilgan haydovchilar voqea joydan ketib qolishi, ya'ni ularning o'zi guvohlarning ya'ni davlat raqamini ko'rib qolishi, ularning harfini to'g'ri eslab qolmasligi bu juda yo'l patrul xizmati inspektorlari xodimlariga ushbu voqea joydan ketib qolgan transport vositasini topish juda qiyinchilik tug'diradi. Biz shu haydovchilarga shuni aytardiki, ular qo'rqmasdan shu bu holat ixtiyosining natijasi bo'lgandan keyin darhol ushbu fuqarogami, piyodagami, birinchi navbatda boshqa haydovchigami, transport vositasini haydovchisigami, birinchi navbatda uni ya'ni yaqin atrofdagi tibbiy muassasaga olib, unga birinchi yordam ko'rsatish choralarini ko'rish lozim. Agar joydan ketib qoladigan bo'lsa, undan tashqari ma'muriy javobgarlik kodeksida ham, jinoyat kodeksida ham qo'shimcha, ya'ni voqea joydan ketib qolib, hodisani tashlab ketganlik yuzasidan qonuniy chora ko'riladi ushbu haydovchiga nisbatan. Yo'l harakati qoidalarida transport vositasining tezligi haydovchiga qoidalar talablarini bajarish uchun uning harakatini doimo nazorat qilib borish imkoniyatini berishi kerakligi, harakatlanishda haydovchi aniqlay olishi imkoniyatida bo'lgan xavf yoki to'siq paydo bo'lsa, u transport vositasining tezligini to'la to'xtatishini ta'minlaydigan darajada kamaytirishi yoki to'siqni boshqa harakat ishtirokchilari uchun xavfsiz aylanib o'tish choralarini ko'rishi lozim deb belgilangan. Tezlik me'yorlarini oshirgan haydovchi oldinda paydo bo'lib qolgan to'siqlarni birdan ko'ra olmay qolishi mumkin. Ko'rganda ham transport vositasini o'sha daqiqada, o'sha joyning o'zida to'xtatib bo'lmaydi. Shuning uchun ham turli vaziyatlar, sharoitlar puxta o'rganilib, qaysi yo'llarda qanday tezlikda harakatlanish aniq qilib belgilab qo'yilgan. Lekin afsuski, ayrimlar mahoratlarni yuqori baholashlari natijasida tezlikni me'yoridan oshiradilar. O'z imkoniyatlarini, ob-havo sharoitini to'g'ri baholay olmay, yo'llarda turli qaltis harakatlarni bajaradilar. Ko'p ko'ramiz hozirgi kunda tartib solingan va tartib solinmagan chorrahalarda transport vositalari tomonidan haydovchilar piyodalarga yo'l bermaydi. Albatta, u yerda yoki yo'l patrul xizmati inspektori xodim bo'lganda to'xtash chorasini ko'rib yo'l bersa, maktab bolalari bo'ladi yoki yosh katta qariya, onaxon, otaxonlar bo'ladi. Ushbu piyodalar o'tish joyidan o'sha maxsus yo'laklardan o'tayotganda ular qiynalishadi. Ushbu haydovchilarga aytamiz, kunning sovug'idami, kunning issig'idami ularni to'xtab, o'tkizib qo'yib, yosh bolachalar bo'ladimi, maktab o'quvchilari bo'ladimi, ularni o'tkizib, to'xtab, undan keyin yo'l berib, ularga yo'l harakat qoidalari amal qilishlarini istaymiz. Aynan shu joyda mana piyodalar o'tish joyi bor ekan-da. Bola ko'chani qayerdan kesib o'tayotgan edi? Bola bu yo tarafdan nariga taraf o'tayotgan edi. Piyodalar o'tish joyidan. Men uni ko'rmadim, men uni joyida yo'q edi, men eshitdim buni. Piyodalar yo'lagidan o'tayotgan ekanmi? Mana mana shu yerdan o'sha non turgan joyiga o'tayotgan paytda bu tezlik bilan chiqib qolgandi. Men eshitishim bo'yicha o'sha bu yo tarafdan mashinalar endi yong'irdi-ku, qorong'i bu anaqalar ham yonmayapti o'sha kuni. O'tdi nima? Stavbi dechola yonmaydi. Yo'q, har doim yonmaydi bu yerda. Endi bu peshanada biz artilatdan chiqqanimiz yo'q, uramiz chiqqanimiz yo'q bolani misol uchun. U to'satdan bo'lib ketib qoldi. Hamma endi shofyorlar odam uraman deb chiqmaydi-yu ko'chaga. To'satdan bo'lganda u ham shunga. To'g'ri, hech birimiz uydan chiqqanda yo'l transport hodisasini sodir etaman, kimningdir umriga zomin bo'laman deb otlanmaymiz. Lekin ozgina e'tiborsizlik, qoidabuzarlik, manmanlik bizni ana shunday falokatga sababchi qilib qo'yishi mumkin.
Hech o'ylab ko'rganmisiz? Aslida yo'l harakati qoidalari nima uchun o'rnatilgan? Bu qoidalarga amal qilishni istamaydiganlarga nima uchun belgilangan tartibda chora ko'riladi? Bundan kim manfaatdor? Afsus bilan aytamizki, har birimiz ham shu savollarning javobini o'zimizdan izlamaymiz. Piyoda Muslimov Rahmatjon Murodjon o'g'li yo'l transport hodisasi natijasida olgan bosh miya ochiq jarohati, bosh suyaklarining sinishi, ichki a'zolarining yorilishi kabi tan jarohatlari bilan hodisa sodir bo'lgan joyda vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan hozirgi kunda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Hech kim bolam demasin. Farzandini bevaqt yo'qotgan mushtipar onalarning dilidan otilib chiqayotgan faryod dunyoni larzaga soladi. Kimdir ko'z yoshini ko'rsatib, kimdir esa ko'z yoshini ichiga yutib yig'laydi. Hech kim bolam demasin. Hech bir ota qizil duxoba tortilgan tobutda farzandini so'nggi yo'lga kuzatmasin. Hech kim bolam demasin. Kimlarningdir e'tiborsizligi oqibatida farzand dog'ida kuyib ado bo'lgan onalar, suyanchig'idan bevaqt judo bo'lgan otalar faryodini, ularning bitmas tuganmas qalb iztiroblarini nima bilan o'lchash mumkin? Voqea joyini kuzatib, bu yerda harakat xavfsizligi to'liq ta'minlangan deya olmasligimizni angladik. O'tish joyi yo'q edi bu yerda. Kechizib qo'yishdi-ku. Shu voqeadan kechizib qo'yishdi. Ha, shu voqeadan. Ungacha chizilmagan edi. Yo'q, yo'q, yo'q edi. O'zi bizani masalan mashinamizdagi baxt hodisa yuz berdi sababligi mana shoferlarimiz ham hech sekin yurishmaydi bu yerda. Umuman qarashmaydi. Demi tezlikni kamaytirishmaydi. Tezlikni kamaytirishmaydi ham. Masalan, mana bu piyodalar o'tish joyidan harakatlanayotgan piyodalarga yo'l berishadimi? Kamdan yo'q, yo'l berishmaydi. Umuman mana mana shu yerda turamiz, non sotamiz biz. Bolalik o'tib ketsa ham hech yo'l berishiga deyishmaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakatlari boshqarmasidan kapitan Xudoybergan. Yaxshimisiz, hurmatli haydovchi? Hujjatlar mumkinmi? Saidumar Xo'ja aka, transport vositasini boshqarib, piyodalarga yo'l bermayapsiz. Yo'l harakati qoidalarini 109-bandini buzasiz. Siz avtoshkola, avtomaktabda o'qiganmisiz? O'rgatishganmi sizga? Piyodani ko'rganda, piyodani yo'l belgisini ko'rganda tezlikni sekinlantirib ularga yo'l berishi, siz yaqiningiz bo'lishi mumkin, bizani yaqinimiz bo'lishi mumkin, boshqa inson bo'lishi mumkin. Nima qilganingiz bu? Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik kodeksining 128-moddasi bilan ma'muriy bayonot rasmiylashtiramiz. Ro'yxatda yashash manzilingizdan haydovchilik guvohnomasi olishingiz mumkin. Boshqalar o'tadi, lekin ma'muriy jebrak hech kim amal qilmaydi. Jebrak hech kim amal qilmaydi. Nima uchun amal qilmaydi? Men bilmadim. Ya'ni xodim ishga kelib turmaydi, amal qilishmaydi. Shu yerda svetofor boshqa bo'lsa, bu yerdan ko'cha mashina chiqsa ham qiyin bo'ladi. Amaki, siz o'zingiz avtomobil boshqarasizmi? Men boshqarmayman, bolalarim boshqaradi. Boshqarishadi. Siz nima deb o'ylaysiz? Mana qarang-da, agarda zebra chiziqlari chizilgan bo'lsa, piyoda yo'l belgisi qo'yilgan bo'lsa, to'g'rimi? Yo'l harakati qoidalaridan tanish odam biladiki, bu joyda, demak, piyodalar harakatlanadi. Demak, men sekinroq yurishim kerak, ularga yo'l berishim kerak deydi, to'g'rimi? Nima uchun haydovchilarimiz yo'l berishmaydi? Bu insonning o'zida bo'lishi kerak. Xabr haydovchilarni ham farzandi bor, oilasi bor. Ular ham yayi yurib, yurmasa yurib ko'rsin, yo'ldan o'tib ko'rsin. Faqat mashinada o'tirmaydiki inson. To'g'ri. Yurib ko'rsa o'ziga ham alam qiladi. Men ham aslan hozir 2-3 marta o'tdik, hech kim amal qilgani yo'q. Assalomu alaykum. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati boshqarmasidan kapitan Xudoybergandim. Assalomu alaykum. Hujjatlaringiz mumkinmi, hurmatli haydovchi? Ha, yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Tushunadimi, kameralarda? Taqdim qorasizmi, hujjatlaringiz bor? Ha. Siz yo'l harakat qoidalarining 109-bandiga amal qilmasdan
piyodalar yo'l bermasdan harakatlanmoqchi. Hurmatli haydovchi, Farhod aka. Piyodani ko'rmay qoldim. Sizni vazifangiz, majburiyatingiz bor-ku, hurmatli haydovchi. Siz piyodani ko'rgan vaqtda, piyodani yo'l belgisini ko'rgan vaqtingizda tezlikni pasaytirib, ularni o'tkazib yuborib, keyin harakatlanishingiz kerak. Siz hozir yo'q, siz sekin kelyapsiz, bemalol kelyapsiz. Siz lekin Farhod aka ularga yo'l bermaganingiz uchun sizga nisbatan hozir ma'muriy javobgarlik kodeksining 128-moddasi bilan qonun chora ko'ramiz. Haydovchilik guvohnomangiz yashashmasdan olib qolasiz. Aynan shu holatlar bizni ham g'oyatda tashvishga soldi. Sababi tasvirga tushirish jarayoni ketayotgan bo'lishiga qaramay, ayrim shoshqaloq, aytish joiz bo'lsa mas'uliyatsiz harakat ishtirokchilari o'zaro hurmatni, tartib-intizomni unutgan holda o'z yo'llarida davom etaverdilar. Bu kabi befarqlik o'zgalarga, jumladan o'zining xavfsizligi nisbatan bo'lgan behurmatlikning o'zi vaziyat naqadar jiddiy ekanligini bildirmaydimi? Kuzatuvlardan shu narsaga amin bo'ldikki, yo'llarda ancha ehtiyotkorroq bo'lish, hushyorlikni boy bermay harakatlanish lozim ekan. Sababi bu yerda yo'l harakati qoidalariga amal qiluvchilarga nisbatan qoidabuzarlar soni ko'proq ko'rinadi. Nima uchun shu non sotadiganlar yo'lni qatnovchi qismiga olib chiqib sotishadi? Masalan, sal chetroqda tursanglar, xaridor kelmaydimi? Yo, xaridor keladi, biz chetda turuvdik. Biz hammamiz chetda turamiz, mashinalarga xalaqit qilmaymiz biz. Yo, mana masalan, aynan shu ko'chada bizani, aynan bizani poytaxt yo'llarida ko'rsatuvdi. Biz mana shu ko'chadagi harakat haqida bir necha bor ko'rsatuv qilganmiz-da. Aynan shuni misolida aytmoqchiman. Masalan, o'zi umuman yo'lni qatnov qismida savdo bilan shug'ullanish mumkin emas-da. Endi savdo bilan shug'ullanmaymiz, biz chetda shug'ullanamiz. Deylik, yo'lni qatnov qismida emas, balkim yo'lakda, ariqning u tomonida tursanglar xaridorlar ko'rmaydi. Ko'rinmayapti-da. Ko'rinmayapti. O'shanga faqat bu yoqqa chiqamiz. Masalan, maxsus rastalar qilib sotiladigan joy yo'qmi? Bo'tda yo'q, o'shani biz amalga oshirmoqchimiz. Afsus bilan aytamizki, bizani ko'rsatuvlarimiz menimcha mutasaddilar nazaridan chetda qolganmi yo boshqami, hech qanaqa o'zgarishni sezmadik. Biz bilamiz, bu Beshqarag'och mahallasi nonlari bilan mashhur. Lekin bizani xavotirga solgan masala aynan shu non sotayotgan fuqarolar rastalar yo'lni chetida qolib, yo'lni qatnov qismiga chiqib non ushlab turishadi. Bu ularning hayoti uchun xavfli emasmi? Albatta, hayot uchun ham xavfli, lekin biz bunga qarshi bir necha bor ogohlantirishlarimizga qaramasdan bilmadim, bu nima bularni majbur qiladi, men aniq aytolmayman, yoki bitta konkurensiya ko'pligi uchunmikin, hayotini xavf ostiga qo'yib bo'lsa ham shu nonini o'tkazishga harakat qilishadi. Ya'ni bu ish haqiqatda noto'g'ri. Nimaga bu bartaraf etilmaydi? Bartaraf yetish choralarini bilolmayapmiz. Mana 2 yil davomida turli vaqt oralig'ida biz aynan shu hududda tasvirga tushirishlarni olib borganmiz. Har doim kelganimizda xuddi shu ahvol, lekin mana yaqinda shu joyda sizlarning mahallangizda yo'l transport hodisasi sodir bo'lib, 14 yashar bola bevaqt hayotdan ko'z yumdi. To'g'ri, shunaqa voqea sodir bo'ldi. Voqeadan ancha oldin ham svetofor qo'yishni bir necha bor talab qilib xat yozganmiz. Kelib o'rganish natijasida betga qo'yishga imkoniyat yo'q deb aytib ketishdi dan xodimlari. Respublikamiz, jumladan Toshkent shahri avtomobil yo'llarida harakatlanish xavfsizligini ta'minlashga juda ko'p mutasaddilar mas'ul etib tayinlanganlar. Lekin ayrimlar bu ish bilan faqat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari shug'ullanadilar. Ularning ham vazifalari yo'l harakati qoidalariga amal qilmagan haydovchilarni aniqlab, jarimaga tortishdan iborat deb o'ylaydilar. Aslida esa bunday emas. Poytaxtimiz avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash yuzaga kelayotgan kamchilik larni aniqlash va tegishli chora tadbirlarini belgilab olish hamda ularning ijrosini nazorat qilish maqsadida Toshkent shahar hokimligi huzuridagi yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash komissiyasi ish olib boradi. Yo'llardagi noqulayliklar, yuzaga kelayotgan tirbandliklar, harakat xavfsizligi, rahna solayotgan holatlar, yo'llarning ahvoli, turli sabablarga ko'ra sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari haqidagi ma'lumotlarning barchasidan xabardor bo'lishi shart deb belgilangan komissiya shunday vaziyatlarning yuzaga kelish sabablarini aniqlashi, bartaraf etish choralarini ko'rishi kerak.
Tumanlarda esa bu vazifa hokimning birinchi o'rinbosariga yuklatilgan. Uchtepa tuman hokimiyati bilan bog'lanamiz. Yonimizga yetib kelgan vakil harakat xavfsizligini ta'minlashga umuman aloqasi yo'qligini ro'kach qildi. Shu yo'l transport hodisalariga sabab nima? Haydovchilarning madaniyatini oshirish kerak. Yana? Iloji bo'lsa aholi yashaydigan joyda tezlikni qisqartirish kerak. Cheklovchi znaklar o'rnatish kerak, belgilar. Kim o'rnatadi buni? Yo'l harakat xavfsizligi shug'ullanadi. Bizda faqat ko'chani tozaligi, ariqlarni axlatiga qaraymiz. Yana Uchtepa tuman hokimiyatiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishga harakat qildik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdulaziz aka, sizmi? Men Toshkent kanali poytaxt yo'llarida ko'rsatuvda bo'laman. Harakat xavfsizligi bo'yicha bir ikkita savollarimiz bor edi. Yo'l transport hodisasidan xabar topdinglarmi? Yo'q, yo'q. Aynan shu ko'chalarda harakat xavfsizligi deyarli ta'minlanmagan. To'g'ri, yo'l belgisi o'rnatib qo'yilgan, o'sha belgilangan tartibda bo'lmasa ham piyodalar yo'l belgisi bor. Keyin aynan shu yo'l transport hodisasi sodir bo'lgandan keyin zebra chiziqlari chizilibdi-da. Bo'ldi, qancha deb kela olasiz? Nega intervyu bermaysiz? Materiallarga tushib yomon qaraman. Bildim dedim, tutildim. Bilmadim dedim, qutildim deganlari shu bo'lsa kerak. Butun Toshkent muhokama qilgan, tafsilotlari bilan barchaning yuragini g'ash qilgan yo'l transport hodisasi haqida tuman hokimining birinchi o'rinbosari bilmasligi mumkinmi? Buning ustiga bu shaxs harakat xavfsizligi bo'yicha mas'ul bo'lsa. Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyning manzilini aytdik-ku, mutasaddilar tegishli chora-tadbirlarni ko'rib qo'ygandirlar deb yana bir marta kunning qorong'u qismida voqea joyiga yo'l oldik. Haqiqatan ham yo'lning ikki tomoniga o'rnatilgan simyog'ochlardagi chiroqlarning faqat bir tomoni yo'lni yoritib turibdi. Ikkinchi tomon yoki o'chirib qo'yilgan yo bo'lmasa umuman yonmaydi. Qarama-qarshi tomondan kelayotgan mashinalarning chiroqlari yo'lni yoritib beradi. Ayrim faqat o'z manfaatini ko'zlovchi haydovchilar uzoqni ko'rishga mo'ljallangan chiroqlardan foydalanganliklaridan o'tkir nur ko'zni qamashtirib, bir necha soniya haydovchi piyodalarning xavfsiz harakatlanishlari qiyinlashadi. Shunday bo'lsa-da, piyodalar manzillariga shoshilganliklaridanmi, yo'lni duch kelgan joydan kesib o'taveradilar. Aynan shu joyda sodir bo'lgan fojia ham ularning xayolidan ko'tarilgandek. Piyodalar o'tish joyidan harakatlanganda haydovchilar yo'l beradimi? Kamdan kam. Hali katta ko'prlar bo'lsa berish mumkin. Demak, tajribaga ega bo'lsa yoshlar. Yo'q. Mana bu masalanda o'g'lim qaysi kecha qotdan o'tgan bo'lgan. U bitta meniki emas, bir kitob o'tgan yo'q. Ko'p o'tdi bunaqa narsa. Nechta mashina avariya bo'ldi, nechta bola o'lib ketdi, avariya bo'ldi. Eshigingiz yoniga bir nihol ekdingiz. Yoz bo'yi uni sug'ordingiz, tagini yumshatib parvarishladingiz. Bu niholga mehringiz tushdi. Lekin bir tong uyg'onib, niholingizdan xabar olishga chiqqaningizda kimdir uni yo atayin yo bexosdan sindirib ketganiga ko'zingiz tushdi. Kun bo'yi dilingiz xira bo'ldi. Chunki nihol ildiz otib ko'kka bo'y cho'zayotgandi. Undan umidingiz bor edi. Biz farzandlarimiz dunyoga kelganda ularni niholga, chechakka tenglashtiramiz. Har birimiz o'z bilganimizcha, o'z xohishimizcha ularni parvarishlaymiz, shakl beramiz. Lekin afsuski, bu niholar doim ham biz kutganchalik natijani bermaydi. Ayrimlari birovlarning aybi bilan uvol ketsa, ayrimlarga biz, ya'ni ota-ona bergan mehr yo kamlik qiladi, yo ko'plik qilib, noshukurchilik yo'lini tanlaydilar. Aynan shu fojianing tafsilotlarini yoritishga bel bog'lar ekanmiz, bizning qalbimizni ham bir oz aybdorlik hissi o'rtadi. To'g'ri, biz bu yo'l transport hodisasini sodir etmadik. Voqeaga ham aynan o'sha kuni, o'sha daqiqaning o'zidayoq guvoh bo'lmaganmiz. Lekin bir muncha muddat avval biz aynan shu hududda bir qator ko'rsatuvlar tayyorlab, mutasaddilar e'tiboriga havola etgandik. Lekin mehnatimiz samarasini bermadi. Oqibatda esa bir bolakay hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Befarqlik,
e'tiborsizlik eng og'ir illat. Lekin shu hududda yashovchi aholi ham, mutasaddilar ham bo'lib o'tgan fojiani unutgan ko'rinadilar. Bo'lmasa, bu turdagi tartibbuzarliklarga allaqachon chek qo'yilgan bo'lardi. O'zingizni ehtiyot qiling va barchamizning yo'llarimiz bexatar bo'lsin.